Men mashincha savob ish qilib qo'yganman, meni hayotim zo'r bo'ladi deb katta gapirmang. Chunki savobli amallaringiz bor yo'g'i tavfiqning sababi. Alloh xolasa sababni qilsangiz ham bermay qo'yadi. Banda Allohni rozi qiladigan amallarga qanchalar shoshilar ekan, uni ustiga Allohning rahmati shunga yarasha kelaveradi. Dinga bo'lgan fidokorligimizga yarasha Alloh taoloning rahmatiga erishamiz ikki dunyoda. Qaytaraman. Allohning diniga bo'lgan fidokorligimizga yarasha Alloh taoloning rahmatiga erishamiz ikkala dunyoda ham. Din peshin paytida namoz o'qib qo'yish, Ramazon kelganda roza tutib qo'yish la bo'lsa, boshqa payt bilgan ishingizni qilib yurgan bo'lsangiz, demak dinga fidokorligingiz yo'q ekan. Din faqat Ramazonda roza tutib qo'yish, Qurbon hayit kelganda hayit qurbonlik so'yib qo'yish, namoz vaqti bo'lganda namoz o'qib qo'yishlar emas. Hayotingizni boshidan oxirigacha din idora qilish kerak. Shunda Allohning tavfiqi keladi.